Voy, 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 voy. Dehqonlardan, hammasi dehqonlardan, o'rtoqlar. Uncha muncha puliga qaramaymiz, sotamiz deb aytyapti, o'rtoqlar. Mana 2010 yil Зайчик, Jiguli qatoriga kelib qolibdi. Asakada andijonlik akalarimizdan ekan. 2010 olinglar. Yevro salon, xullas. Mana dehqonlarda, mana. Ko'ringlar, 06, 07 har xillarda bor. Eng qizig'i, mana yerda Nivani ham чёткий si bor ekan. Turishini qarang. Otday turibdi kishida. Xullas, 01 bor. Dehqonlardan chiroyli обзор qildik, o'rtoqlar, qiziq. Ovolinglar. Assalomu alaykum. Avtoshahar obunachilari. Sog'misizlar, sog'omonmisizlar? Bugun nechi edi bugun sana? Ha, 9, ha, 9, 8 dan keyin 9 mart, yakshanba, Namangan mashina bozorida turibmiz. Shu ko'rgan videolar chiroyli, manfaatli bo'ldi. Endi aytib o'tishim kerak, sotiladigan mashinalar bo'lsa, o'rtoqlar, ancha odam sotib tashladi. Behazil telefon qilib, misol, reklama qildirgan nomer telefon qilib, qalay bo'lyapti desanglar ham, xudo xohlasa, zo'r, mana telefon kelyapti, sotyapmiz, ko'pchilik sotib tashladi. Buyurtma beringlar, tepa raqam, texnikami, tadbirkor bo'lsa ham chiqarib beramiz. Bizda yuqori sotish kayfiyati, chunki ming minglab odam ko'radi, shunga yarasha klient ham ko'p bo'ladi. Buyurtma beringlar, chiqarib beramiz. Ha, ketdik, ko'p vaqtdan olmayman. Zo'r, manfaatli video bo'ldi, ammo orada bitta reklama bor, rozi bo'lib qo'yasizlar. Endi iloji yo'q, endi xarajatlar, endi ko'pchilik noto'g'ri tushunyapti, reklama qo'yyapsan, bir iloji yo'qda. Endi shu boshlayveramiz. Zo'r video bo'ldi. Mana shu Jiguli qatorga turib qolibdi. Mana Зайчик ni qaranglar, 2010 yili, 2010 yil. Bu menimcha yili yaxshisidan. Mana, xudo xohlasa, bunaqa 7, 2008, 2005, 2003 emas. Bu Chryslermi yoki plitka injektor ZMZda. Краска si tomdan pastda bo'lgan ekan, o'rtoqlar. Состояние si nima deymiz, aka, endi xudo xohlasa? Nima kamchiligi bor buni? Yevro salon, a? Yevro salonlarni ko'ringlarchi. Sifatli, ishonchli darvoza qidiryapsizmi? Unda bu ustakamizni darvozalarga bir baho beringchi. 10 yillik tajriba. Namanganlik darvozachi ustakamizdan so'nggi fasondagi darvozalar. High-tech deysizmi? Samarqand, shohona, печать darvoza, рифлёнка, лист li, qalin darvoza, xullas, siz xohlagan turdagi darvozalarni yasab uyingizga o'rnatib beriladi. Endi narxlari materialiga qarab yoki bergan buyurtmalaringizga qarab el qatori chiroyli qilib kelishib, O'zbekiston bo'ylab o'rnatib beriladi. Akamiz aytyaptilar, ishimiz halol. Shu paytgacha biron kimni aldab ketgan joyimiz yo'q. Yiliga 200 tagacha darvoza chiqaraman. Hali birontasi nolimagan. Ishimiz ishonchli deb aytyaptilar. Ismlari Ulug'bek aka. Bemalol ushbu raqamlarga murojaat qilib, buyurtma beraverasizlar. Состояние sini. Краска полностью. Qancha yurganmiz bunga? 190. Xolos. 190 ming. O'zinglarnikimi? Egalarida. Qayerdansiz, amaki? Asakada. Asakalik. Asakaliklar bormi? Bir yozib yuboringlar. Shaydamiz aka deb. Xudo xohlasa. Oynalari elektr ishlaydi bu? Ishlar ekan, o'rtoqlar. Mana salonlari, linoleumlari bor, сиденье чехол, центр замок deyaptilar. 190 ming 727 yurilgan. Signalizatsiyasi ham bor deng, a? Yaxshi. Qani, mana ichlari. Yevro salon, обшивка lar bo'lgan. Mana shu Зайчик 2010 yil. Xo'p. Orqa вид ni ham ko'rsataylikchi. Ha. Bu temir, ha? Yuzta temir, gaz bo'lgan, o'rtoqlar. Temir. Tagini ko'rsatib yuboray. Mana, o'rtoqlar, mana tagi. Bu arava tortmagan, ha? Bagaji yo'qmidi? Bagaji yo'q. Mana shunda yurgan. Tomdan past краска bo'lgan deyaptilar. Endi bu yog'ini tekshirib olaverasizlar, o'rtoqlar, mana. Bitta kapotni oching. Xo'p. Mana oldi усилитель larni ko'ringlarchi. Rul gidravlika, mana. Bizimiz injektordan. Motorda nima ishi bor, akalar? Motorda hech qanaqa problema yo'q. Problema yo'q. Yo'q. Hozir benzinda keldingizmi? Benzin, gaz. Benzinda kelding lekin. Metan ochilmadimi sekin? Ochilmadi. Xo'p. Benzin 10 litr benzin yedi yuziga. Yuziga 10 ta yuradi. Bo'ldi. Endi avvalgi asosiy narsasi qoldi. Bir xudo xohlasa bu yerda sotib yuzda ham o'zi andijonlik obunachilarimiz ham ko'p. O'zinglarda ham olib qo'yishadi. Kelishtirib ayting, xudo xohlasa mo'ljalga yaqin qiling, sotilib ketsin. 4 deyapmiz, kami bor ozgina. To'rt ozgina kami bor, ha? 3,5 pastga yuradimi, yurmaydimi? Shitir puli bo'lsa. Yuradi. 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 Ammo boshqa gap. Bo'ladigan ish bo'lgan yaxshi, to'g'rimi? Mabodo 2000 puli bo'lsa, 1-2 oyga turib berasizmi? Variant, misol bilasiz, endi bilasiz hozir pul qochgan payt. 1-2 so'mi nima? 2000 pulim bor. Ya unaqa bo'lmaydi. Unaqaga yo'q. Telefon raqam bering. 93lik 93lik 227 227 65 65 04. 65 04. Ismingiz nima? Muhiddin. Muhiddin akaga murojaat qildim, mana chiroyli qilib. Bozoringlar bersin, ha. Amin, rahmat. Xullas ishga tayyor, ha, mashina. Tayyor. Olib minaveradi. Benzin quysa, gaz quysa yuraveradi. Hech qanaqa расход yo'q. O'rtoqlar, 06 bor ekan, xudo xohlasa mana bu yerda bu Tolyatti bo'lsa kerak. Oldiga ham облицовка ni qilishibdi aka. Necha yili? 82 aka. 82. 82. 2. Ha, 82. 7 deb eshityapman. Xo'p, краска qanaqa ekan? Bo'lganda endi? Краска освежить bo'lgan полный. Освежить bo'lgan. Ha. Bu balon nechilik ekan bu balon katta? Yevro diska shekilli. 13 yumshoq balon. 13 yumshoq balonlardan. Yaqinda qo'ydingizmi? Bir yil bo'ldimi aka? Ancha bo'lib qoldi. Xo'p. Sumka. Endi qilib olamiz. Sumkasi bor taglarida. Eshiklar bo'lmagan shekilli. Eshiklar bo'lmagan. Сиденье bu qaysi mashinaniki aka? Сиденье Malumaniki. Nimaniki? Lasettiniki. Ha, Lasetti сиденье o'rtoqlar. Ha. Mers deflektorlar. Tepalar ana обшивка lar qilingan. Сиденье lar chiroy. Сиденье si yumshoq mahir. Linoleumlar bo'lgan ekan, ha. Xullas salonda расход yo'q, ha. Endi o'rtoqlar endi biroz ko'chgan-ku. Lekin а так серьезный расход yo'q menimcha salonda. Xo'p. Urushtirlar qo'yilgan, ha, aka. Nima deymiz? Nima kamchiligini aytingchi o'zingiz og'zingizdan. Только minadigan xolos. Minadigan xolos. Minadigan xolos. Faqat qo'ygan. Tirikchilik aka sizniki? Yo'q, dehqonchilik. O'zingizniki? Ha, Bu nechta? 75 ta, 65 ta. 75 ta. 75 ta. Necha motor? 3, 11. 11 motor. 11 motor. Antifrizlar? Antifriz. Antifriz. Kapotni ochingchi aka. Xo'p. 11 dedingizmi? Ha, 11. 11 motor. Расход yo'qmi aka? Yo'q, xudo xohlasa zo'r. Yangi akkumulyator qo'yib shekilli. Ha, yangi akkumulyator. Yangi akkumulyator. Hozir benzinda keldingizmi? Yo'q, gazda. Qayda oldingiz gaz? Saqlangan. Saqlangan. Gaz saqlab olibsizmi? Yaxshi. Bo'ldi. Kamchilik yo'qmi axir? Yo'q, minadigan xolos. 80. Endi aka, endi yili ham 80-90 emas-da, 82-yil aka. 82. Shunga qarab pulini bir yo'lida qiling, sotilib ketsin. Ходовой qilmaydimi? Yo'q, Most lari. tayyor minadigan xolos. Most коробка dan chiqib ketadigan skuterlar yo'q. Yo'q, unaqa narsalar yo'q. Xo'p, qani ayting bir, kelishtiring. Mo'ljalga yaqin qiling, internetda ko'radi. Shunga qarab narx aytadi-da. 2000 o'tib beramiz. 2000 o'tib beramiz. Yaqinlashdingizmi? Ha, yaqinlashtirdim. Shitirga 1,5 ga sotiladimi, sotilmaydimi? Yo'q. Shitir deyapman. Shitirga 1800 ga berib yuboramiz. Xo'p. Xo'p, aka, mana bitta narsa, shuni ham so'rang deydi-da endi. Misol 1000 pulim bor. 1-2 oyga turib berasizmi? Ha. Ha? Beramiz, ha. Xo'p, telefon raqam endi aytasiz. 99lik 99 128 128 41 41. 41 41. Ismingiz? Abror. Abrorbek deb murojaat qilsangiz, o'sha Abror aka desangiz, chiroyli qilib dokumentlar bo'lgan, Bo'lgan. kamchilik yo'q, gaz ko'rilgan, hamma yoq bor. Bozoringizni bersin. 07 kimdan aka? Assalomu alaykum aka. Charchamang, yaxshimisiz? Sizmisiz? Rahmat juda. Xo'p. Yili nechi buni? 2000. 2000-yil o'rtoqlar, mana karburator 07. Haqqi 07 da 57 qilinmagan, ha? 07. Endi краска bordir, ha? Краска si bor, ha. Bor, ha? Aha. Balonlari endi o'rtacha ekan, mana ko'rib turibsizlar. Xo'p, 6 motor bo'ladi, ha? Bu 3 motor ekan. Antifrizda? Ha, Hozir suvda. Hozir suvda. Lekin yurib turgan. Aka, akkumulyator qiynamaydimi? Akkumulyator yaxshi. Yaxshi. Ko'rib turibsizlar состояние sini. Kelishtirib beramiz, aka, pulini. Шумка qilibsiz a? Шумка qilib. Шумка qilingan. YouTube'dan Avto Shahar kanali, aka. Kolonkalar Kenwood shekilli. Ya Pioneermi? Так. Bu minib turganim. Jihozlar bunaqa qilinmagan. Mana qarang, sizniki tirikchilik emas. Yo, o'zimiz. O'zingiz dehqonisiz, a? Ha, bugun dehqonlarni съёмка qilyapmiz, o'rtoqlar, mana. Ko'ringlarchi. Mana. Magnitofonlar ishlaydi hamma yog'i. Ishlaydi. Vol, linoleumlar bo'lgan. Salonda chiqim yo'q. Ha, yurib. Salonda chiqim yo'q, yurib turgan. Qayerdansiz, aka? Axskent. Axskentdan, yaxshi. Mana. Ходовой мост lar qilmaydi. Qani? Bismillah. Nechta bu? 90 ta? 70 dedik. 70 ta. Temir gaz. Temir gaz ballon. Mana shu o'zini сумка si shekilli. O'zim родной сумка si. Домкрат lar ham ichida. Домкрат yo'q, o'zini сумка. Xo'p, aka. Mayli, endi dehqon ekansiz, dehqonchasiga ayting, sotilib ketsin. Uncha munchasiga qaramaydi dehqonlar. Qani? Qani? Hozir siz bo'lishini ayting. Internetda ko'rib, o'shanga qarab telefon qilamiz. 2000 ozgina kamaytirib beradi. 2000 ozgina kamaytirib beramiz, mana. Qaysi kanal? YouTube'dan Avto Shahar kanali, o'rtoqlar. Ha, aka. 2000 kam bor, bu yog'i telefon qilaverasizlar, ha. Sizga ham shu savol, 1000 pul bo'lsa variant qilib berasiz. Kelishamiz. Kelishamiz, ha. Telefon raqam berasiz. 97 lik. 97, hop. 427. 427. 74 74. 74 74. Ismingiz? Zokirjon. Zokirjon aka boringizlar. Aka, bozoringizni bersin. Hamma dokument bo'lgan, gazga urilgan. O'zimiz nomimiz. Bozoringizni bersin, aka. Xo'p, kimdan ekan bu? Yili nechi? Xo'p, Тольяттинский сборка deymiz. Buni menimcha, ha, 90-yil Vazik kapot ikkitalikchi. Xo'p, ko'rsatib qo'yay, 11 motor. Bu nimada? Antifriz. Antifriz, benzin, gaz. Akkumulyator qiynamaydi, a? Motor ishi yo'qmi? Yo'q. Bu yoqda ishi yo'qmi xullas? Вид ini ko'rsataylikchi. Mana. Sizniki tirikchilikmi? Yo'q, o'zimiz. Siz ham dehqonsiz, bor ekansizlar. Yaxshi, bugun dehqonlardan uchradi mana. Necha dizelini? 90. 90-yil 06, o'rtoqlar. Ko'ringlar. Nima bo'lgan? Шумка qilib oladi. Шумка si yo'q ekan. Linoleum bor, полик, сиденье чехол lar чётко qilib qo'yibdi mana. Massaj qilib ketaveradi belisi. Oba. Magnitofon yangi qo'yibsiz a? Yangi magnitofon qo'yibdilar. Yaxshi ishlayapti magnitofon yangisi. Eshiklari ham yaxshi. Aka, nima kaltak paltaklari haqida nima bilasiz? Tomdan past краска. Bu yog'ini tekshirib olaveradi, a? Ha. Temir gaz balon. Ha. А так zo'r. Chiroyli ekan. Bu 65 dan gazga urilgan, a? Motorlar а так nima? Yaxshi вид i. Sal mashina oldim desangiz chiroyli turadi ana. Mana kelishtirib berishsa, balonlari yaxshi ekan. Tezda balon. Xudo xohlasa balonga ishinglar tushmaydi. Xo'p. Kelingchi, aka, bu yoqqa. Nima deymiz, aka, bir kelishtirib ayting, sotilib ketsin. Xudo xohlasa. 2200 kami bor, turamiz. 2200 kelishtirib beriladi. Shitir pul bo'lsa ikkini pasti bitadi. Ozgina. Ozgina ikkidan tushib beramiz, a? 1000 puli bo'lsa-chi? Turib beramizmi bir ikki oy? Mana turib beramiz. Turib beramiz. Telefon raqam bering. 97lik. 173. 173. 77 73. 77 73. Ismingiz? Fazliddin. Fazliddin Bekmurodov. Dokumentlar ham yo'q joyida. Joyida. Bozoringiz bersin, a. Ha, bu mashina savdo bo'lyapti shekilli. Yaxshi. Yaxshi. Mana bu yerda 011 bor ekan. Polvon ko'rsatamizmi? Yo'q. Vallah. Так, mana shu yerda bitta Niva ko'rdim, o'rtoqlar, sizlarga. Yaxshi, egasi ruxsat bersa. Так, Niva bor ekan mana shu yerda. Ha, kelaman. Niva kimlar aka? Ko'ringlarchi. Niva. Kimdan ekan Niva? Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Siz? Yili nechi buni? 95. Maylimi ko'rsatsak? 95-yil. Injektor motor ekan, ha? 6 mi bu? 6, 13. 13 motor. Tamam. Aka, motor nima kamchiligi bor menda? Motor umuman aybi yo'q. Injektor hamma yoqda aybi yo'q, bu yoqda. Umuman kamchilik. Hech qanaqa aybi yo'q. Rozetkalari bor. Shu bitta aybi запаска si yo'q. Bor. Запаска si. Mana shu bekitingchi, aka, bir вид ini ko'ray. Rul gidravlikami? Rul gidravlik ekan. Yumshoqmi axir? Hammasi yangi. Oldi orqa tortaveradi, ha? Ha, hech qanaqa aybi yo'q. Qayerdansiz, aka? O'chidan. Namangan o'chisi. O'chisidan. Qalay, necha yil mindingiz buni? O'ziznikimi? 2 yil 2 yil mindim. Yaxshimi axir mashina, aka? Mashina zo'r, hech qanaqa nimasi yo'q. Endi ozgina nima. Pul kerak sotyapsiz. Ha. Bu gaz ko'taradimi? Ko'tarar ekan, a? Tablo qanaqa, aka? O'zinikimi yo qo'yilganmi? Mashinada olganmiz ilgari. Shunda olgansiz, xabaringiz yo'q. А так olgan bo'yicha hamma yoq ishlaydi, a? Hamma yoq ishlaydi. Ishlamagan joyi yo'q. Kameraligicha bor. Akalar, ukalar, ana Nivaga qiziqadiganlar, состояние si ham yaxshi ekan. O'zlariniki, dehqonlar, mana 2 yildan beri minamiz deyapti. Eshiklari ham, mana, состояние si yaxshi, uch eshikli. Hop, bagajlarigacha bor. Mana gazi pastidami? Mana рисовка mi, ishlaydimi? Задний tagida ekan. Ruchkasidan tortiladi, запаска bor ekan. Запаска si bu yog'i, nima u yog'iga qo'ymadingiz, aka? Mashaga o'tayotgan-ku. Bola oldi. Mana shu kapotiga qo'yib qo'ying, chiroyli turadi. Xo'p, mana shu mashina xullas tayyor. Aka, bir kelishtirib bersangiz, sotilib ketsin, xudo xohlasa. Endi bozorda aytaverasiz narxni sal. Qo'lni ber deb kelishilaveradi. Internetda o'shanga qarab telefon qiladi. Shunga ko'p qo'ymang, mo'ljalingizni yaqin qilib aytingchi narxni, bir sotilib ketsin. 5,5. Bir 3 deysizmi deb turgandim, 5,5 ga chiqarib yubordingiz. Aka, xo'p, 5,5 deyapsiz. Shitir puli bo'lsa, mana naqd pul 4 pastni bitamiz deb. 4 tepada. Yetmay qolsa-chi? Va narsa. Xo'p, telefon raqam bering endi. 94 94 506 506 28 82. 28 82. Ismingiz? Zokirjon. Zokirjon akadan murojaat qilinglar. Hamma dokument joyida. Hammasi joyida. Bozoringiz bo'lsin, Kamchiligi aka. Rahmat. O'rtoqlar, yana bitta Tolyattinskiy bor ekan. 06 yili necha, aka? 91. 91-yil. Bu, aka, o'ziznikimi yo tirikchilikmi bu? Yo'q, o'zimizga qarash. Biz dehqonchilik, o'zinglar bilan yurgan, ha, dehqonlarni. Краска si qanaqa, aka, endi buni? Краска tomdan pastda. Tomdan pasti bo'lgan. Umuman kaltaga yo'q mashina. Yevro disk ekan, ha? Umuman kaltagi yo'q deyaptilar mashinani. Tekshirib balonlari o'rtacha ekan mana. Xo'p, шумка urilganmi? Шумка bor ekan, bor ekan шумка si. 07 oyna qo'yilgan, боковой lar ana. Salonga kirsak, saloni to'g'risi расход bor ekan, aka. Salonga расход bor. Lekin o'zini сиденья si shekilli bu. Mana o'zini сиденья si. Deflektorlar qo'yibdilar, aka. Salonga jicha расход qilib yuborsak, чехол lar qilib. 91. Bu propandami? Ha, benzinda kelibdilar, ha? Mana benzin. O'zi gazi bor ekan. Mana tagini ko'rib turibsizlar. Necha motor bu, aka? 6. 6 motor. Yili necha dedingiz? 91. 91-yil, ana 6 motorda chiqqan ekan. Kamchilik yo'q motorda? Yo'q, kamchiligi yo'q. Qator avtomobil. Aka, shuni ma'qul. Ha. Avtolni bir ko'rib olsa bo'ldi, ha? Ha, avtobusni bitta almashtirsa bo'ldi. Almashtirsa bo'ldi. Akkumulyator qiynamaydi, ha? Yo'q, Xudo xohlasa. yo'q. Ertalabda ya'ni ham benzin, ham gazga beradi. Xo'p, o'zimizniki deyapsiz, bir dehqonchasiga narxni ayting, xudo xohlasa bir chumchasiga qaramay sotilib ketsin inshaalloh. Ha? Inshaalloh. Qani? 20 kam bor deb turibmiz, aka. 20 million kami bor. Kami bor. Sotmagan narsangiz bo'ldimi, bo'lmadimi? So'radimi? Ha, so'rashyapti. Qanchadan sotmayapsiz, aka? So'rab turishibdi, aka, bozor. Shitir 15 u yoq bu yoq bitami? Yo, 15 Shitirga. Jitcha. Narx. Jitcha bor. Necha bor? Misol 10 million puli bo'lsa-chi, 1-2 oy turib berasizmi? Turib beraman. Turib beramiz. Telefon raqam 94lik 93 93lik 93, hop. 509 509 13 98. 13 98. Ismingiz? Tohirjon. Tohirjon aka deb murojaat qilinglar. Bozoringiz bersin, aka. Rahmat. Mana olinglar. O'rtoqlar, mana shu mashinalar ham juda kamyob. 01 ekan bu yoqda. Kopeyka deydi buni, shunaqami? Yili nechi buni? 76. 76-yilgi mana mashina. Nechaga kirdi? Shunda bu yoqdan 20 24 24, ya'ni 49, a? 49 ga kiribdi o'rtoqlar mana. 213 motor ekan, a? Benzinga yurar ekan. Benzinda. Endi kraskasi bor, a? Etib o'tdi. Etib etida bor. Bu Matiznikimi bu Nexia'nikimi vakuum? Vakuum Matiz. Matiz, a? Beshtalik 2000. Beshtalik korobka. Beshtalik korobka puli 2000 deyishyapti. Sumka qilinganmi yo o'zi? Yo'q. Bor, a? Sumka bor ekan. Salonlar, oh, torpedo o'ziniki ekan. Ruli qani o'zini ruli? O'zini ruli. Endi tashkil qilamiz. Xo'p, sidenasi bu qanaqadir Audi, BMW, ha, shunaqa shekilli turishini haligi klassik mashinalar sidenasiga o'xshayapti. Так. Mercedesnikimi bilmayman. Mercedesnikiga o'xshayapti sidenasi. Radiongiz yonib qolibdi. O'zingiz buni yuribsizmi? Yo, ustamisizlar? Yo'q, biz ham usta. O'g'lingiz qilishgan shekilli, ha? Unga kalit kerak ekan. Qaranglar, holati zo'r. Pastki ishlar ham tema. O'rtoqlar. Pastki ishlarda. Like bostiradi. Qaysi kanalida? Avtoshahar. Avtoshahar. Ha, ko'ryapmiz. Pastki ishlarda yaxshilari chiqibdi. Xo'p. Nech pul deymiz amaki? Nech? Ha? 2000 kelishtirib beriladi, ha? Xatmagan narxlar bo'ldi. Bo'lyapti. 1,5 yo'q, bu yoq bitara. Bitara. Balandroq beryapman. Yetmay qolsa-chi, 1000 puli bo'lsa 1-2 oy turib berasizmi? Yo'q, buni naqdga Naqdga. Ha. Telefon raqam berasiz. 93lik 93 406 406 41 37. 41 37. Ismingiz? Talib aka. Mutallimxon aka. Abdumutalim aka. Bozoringizni bersin, ha? Mayli. Rahmat. Ha, dokumentlar joyida hammasi. Mana generalniy deb o'ynadi. Ha.